Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Xabaringizlar bor, Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 3-iyundagi 345 sonli qaroriga muvofiq umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim muassasalari reytingini aniqlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror qabul qilingan hamda ushbu qaror asosida joriy yilda 100% maktablar o'rganish doirasida 9622 maktablar hamda xalqaro tadqiqotlar talablari bo'yicha 1966 maktablar faoliyati o'rganilib, reytinglar tuzildi hamda ommaviy axborot vositalarida e'lon qilindi. Keng jamoatchilik bilan buni muhokamalarni birgalikda o'tkazdik. Endi oldimizda turgan asosiy maqsadlardan biri bu keyingi, demak, yilda o'tkaziladigan reyting jarayonlariga jalb qilinadigan maktablarni biz ana shu xalqaro tadqiqotlar talablari bo'yicha 10% maktablarni tanlab olishimiz kerak. Hamda ana shu jarayonlarda demak nazorat tadbirlari va hokazolarni o'tkazish bo'yicha ozgina ko'rsatmalar hamda bo'lgan yangiliklarni sizlarga taqdim etish uchun yig'ilganmiz. Demak ushbu yig'ilishda ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi boshlig'i o'rinbosari Odil Almurodovich Boysenov, Xalq ta'limi vazirligi monitoring boshqarmasi boshlig'i Laziz Chariyevich Xo'jaqulov, ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi bosh boshqarma boshlig'i Anvarjon Mahmudov hamda bo'lim boshliqlari Akbarali Alimov hamda Rashid Tojiboyevlar ishtirok etmoqda. Ruxsatinglar bilan so'z navbatini ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi boshlig'i o'rinbosari Odil Almurodovich Boysenovga bersak, marhamat Odil Almurodovich. Rahmat Anvarjon. Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Ovozim yaxshi eshitilyapti Anvarjon? Yaxshi, yaxshi. Rahmat. Hurmatli hamkasblar, sizlarni barchangizni mana shu yaqinlashib ketgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Va Laziz Chariyevich bilan chaqirdilar. Demak, Xalq ta'limi vazirligidan ishtirok etyaptilar. Ularni ham tabriklaymiz. Demak, hurmatli yig'ilish qatnashchilari, bilasizlar, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifati nazorat davlat inspeksiyasi tomonidan maktablar milliy reytingi joriy etilgan va milliy reyting biz mana natijalarini har yili e'lon qilib boryapmiz. Jumladan butun respublikamizda, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri kesimida biz demak, har bitta maktabni reytingini e'lon qilishga harakat qilyapmiz. Mana o'tgan yilda biz 100% maktablarni reytingini qamrab olgan holda va 20% maktablarni bevosita shu alohida indikatorlar asosida baholab reytinglarni e'lon qildik. Endi bu yil ham biz xuddi shunday jarayonni boshlash arafasidamiz. Mana shu jarayonda biz har bitta maktabni o'zini salohiyati, o'zini o'sha natijalari bilan munosib ishtirok etishini xohlagan bo'lar edik. Endi topshiriq ijrosi bo'yicha 14 ta hududdagi 207 ta tuman shaharlarda joylashgan shu 9622 ta maktabda faoliyati o'tgan o'sha 20 yilda tahlil qilingan. Bu tahlillar 20 yilda yakuni bo'yicha demak har bitta o'sha ta'lim muassasasini reytingi tuman va shaharlarning o'sha ta'lim sifati bo'yicha reyting tayyorlanmasida 2021 yilda biz 3 noyabr kuni matbuot anjumanida natijalarni e'lon qildik va bu natijalarimizni e'lon qilishda biz birinchi o'sha reytingni aniqlashda biz juda ham ko'p mezonlarni ishlash bo'yicha xorijiy tajribalarni o'rgandik, jumladan o'sha Janubiy Koreya, Finlandiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya va bir qancha davlatlarning tajribasini o'rgangan holda o'sha mezonlarni shakllantirib olib ishladik birgalikda. Ya'ni bu mezonlarimiz demak birinchisi o'quvchilarning hayotga tayyorgarlik darajasi, birinchi yo'nalishimiz ya'ni o'sha bilim darajasi o'qishga kirishi bilan bog'lanadigan bo'lsa, ma'lumotki yaxshi bir indikatorni biz qo'shishga erishdikki, bu o'sha o'quvchilarning xorijiy tillarni bilish darajasini ham biz baholab boryapmiz. Ikkinchi yo'nalishimiz pedagoglarning sifat tarkibi va salohiyati. Hurmatli ustozlar, bilasizlar, mana shu toifalar bo'yicha biz juda ham katta urg'u berilyapti. Indikatorda biz juda katta o'sha toifali, oliy toifali, birinchi toifalarga ballar berishga harakat qilyapmiz va man bitta narsa aytishimiz kerakki, mana shu toifali o'quvchilarga hukumatimiz tomonidan ham ma'naviy ham moddiy imtiyozlar berilishi bo'yicha juda katta islohotlar amalga oshirilayotganligini aytishimiz kerak.
Ve üçüncü yönelişimiz mekteplerdeki manevi, marifi ve okul tarbiyeyi muhut organeliyatı. Bana şu muhterem prezidentimizde beşte taşabbüs bu içe yaşlarını, işte maneviyatke bu içe amalga aşırgen işler ve neticeler organeliyatı. Yani böyle bize bitti indikatoran pırtkamız havarıyla boşa mekteplerdeki okulçularının cinayet sadır etme gelinlik falan diyeyim organı yaptı. Bir yama ödeyemek diyeyim bu indikatörlerden sopanı. Ve törtüncü yönelişimiz mahalli hakimliklerinin mektedler rivacıya koşuyan hissası yönelişi organı yaptı. Organıldı. Yani bu diyeyim muhum buldu. Prezidentimiz bir topşuruk bergendiler ki her bir hakim özünün işini mektedeki kırıştan başlayış gereği topşuruk bergendiler. Demek bunun şu yapılar, şu topçuluklar neyizinde biz indikator sıfatı kırpıyamız ki demek hakimlerimiz kayısı mektepki mablaklar acilatış boyunca kay derece işle yaptı digen topçuluklarının icrasını təminləş kalabiyyası oşa mektepki kopruak yordan verilişini kolla kuvvetlanışını hakula gen kolda bana şu indikator kırpıyamın bu yan bana cüdekatta bir hakimler tamamından şey tegishli mutasaddilar tomonidan yaxshi kutib olindi bo'layman. Sababi biz ta'lim sohasiga berilayotgan hokimlarga e'tibori biz uchun juda ham kerak deb hisoblaymiz. Va xabaringiz bor, mana shu joriy yilda Vazirlar Mahkamasining 345 sonli qarori bilan yuqoridagi reyting indikatorlar tasdiqlangan va 100% maktablardan tashqari har yili bilasizlarki 10-20%gacha bo'lgan maktablarimiz qura tashlash orqali tanlab olamiz. Ve onların işte 9 sene okuyucularından nazarat işleri, pedagogik cevabına sorun numara otuz iş takdiri de yani bu hala varladı. Ve bugün biz sizler bilen bir gerekte 10% mekteplerini tanlab alışka yığılgenmiz. Kura taşlaş carayana ge. Ben öyleyemem ki bu carayanda biz cüde köp cihatlarını kısabda olgan halde mekteplerin rüfatını şekillendirgenmiz. Ve bana şu şekillendirilen ruhat asası da hazır yeni mektedilen tanına varışımız gerek buladı. Yani bu carayan cüdeyen muhum sebebi bana şu reyting çıkarıştı. Her bir de mektedeki boru bizim hani vekillerimiz barışları uzak çekke çekke hızlarda mektedeki barışı doğru ikilerdi. Demek bunda biz cüdeyen ihtiyat buluşumuz gerek. Çünkü bu mektedilerde o şey sıfatta anıklaş, öz bilasla bahalaş en mürekkep iş, bahalaş. Ama şu baholashda biz juda ham bir ehtiyotkor bo'lib, shaffof tarzda, haqiqiy bir natijani ko'ra oladigan tarzda mezonlar va mexanizmlar asosida ishlashimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun men bugungi yig'ilish qatnashchilariga shu faoliyatda faoliyatlar samarali bo'lishini va mana shu ishtirokchilarimiz tomonidan, jumladan ta'lim inspeksiyasi, xalq ta'limi vazirligi bilan birgalikda mana shu jarayonni sifatli va o'sha shaffof tarzda tashkil etishga biz tayyormiz. Demek hemen işe omad dileyman. Salomat bo'linglar. Rahmat. Anvarjon, men tugatdim. Katta rahmat Odil Almurodovich. Endigi so'z navbatini xalq ta'limi monitoring boshqarmasi boshlig'i Laziz Choriyevich Xo'jaqulovga beramiz. Rahmat Laziz Choriyevich. Assalomu alaykum. Anvarjon aka, katta rahmat so'z berganligingiz uchun. Odil Almurodovich, katta rahmat bildirgan fikrlar uchun. Men ham albatta barchani shu jumladan sizlarni ham kirib kelayotgan yangi 2022 yil bilan chin dildan tabriklayman. O'ylaymanki 2022 yildagi o'tkaziladigan reytingimiz kamida o'tgan shu yil o'tgan reytingday samarali o'tadi va undan-da kerak bo'lsa yaxshi o'tadi deb o'ylayman. Haqiqatan ham mana biz yaxshi an'ana yo'lga qo'yildi. Aynan shu maktablardagi qaysi maktablar reytinglarda ishtirok etishi uchun tanlab olish jarayonida oldin savollar bo'lardi bu. Nega bu mani maktabim tushdi? Nega boshqa maktab tushmadi? Mana biz albatta shu juda bir yaxshi narsa bo'ldi deb o'ylayman. Biz ana shaffof, ya'ni hamma ko'rib turibdi qaysi maktablar qatnashadi va albatta bu masalada mana ta'lim inspeksiyasiga ham, shu jumladan ta'lim inspeksiyasi huzuridagi milliy markaz ham bunga metodik yordam beruvdi. O'tgan yili o'sha aynan shu xalqaro tadqiqotlarga asosan maktablarni tanlash bo'yicha bizga tegishli tavsiyalar bo'ldi. Ularga ham tashakkurimni bildirmoqchiman. Mana shu uchun biz ana o'tgan safar aynan maktablar tanlangandan keyin buni e'lon qilindi darro. Hamma xabari bo'ldi va hamma ko'rib turdi tanlov jarayonini. Aynan reytinglarda qatnashadigan maktablarni tanlashni mana shu mexanizmi o'ylaymanki, aynan shu reytingning adolatli, shaffof bo'lishiga xizmat qiladi. Shu uchun yana bir bor barchaga rahmat kattakon. Barchangizni yana ko'rib turganimdan juda xursandman.
o'ylayman ki shu qur'a tashlash jarayoni samarali bo'lib va albatta hammamiz uchun shunday maqbul yechimlarni olib keladi. Rahmat kattakon. Katta rahmatlar Aziz Choriyevich. Endigi so'z navbatini demak ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi demak kadrlar tayyorlash tizimini monitoring qilish hamda reytinglar tuzish bo'limi boshlig'i Akbarali Alimovga beramiz. Marhamat Akbarali aka. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Mana hammamiz uchun navbatdagi jarayonni boshlaydigan kun mana bugun ekan belgilandi, rahbariyatdan ruxsat olindi. Albatta yuqorida avvalgi yillarda bo'lib o'tgan jarayonda birgalikda ishlaganimizda shu mana reyting ma'lumotlarini jamlashda yoki aytaylik hududlarga borganda maktablarda jarayonni ustida birgalikda qatnashganimizda har xil holatlar kuzatilgan. Men bitta narsadan bu yil xursand bo'ldim. Avvalgi birinchi yillardagi bo'lgan xatoliklar yoki aytaylik sun'iy aralashuvlar imkon darajasida bu yil 2021 yilda o'sha yanvar oyida borganimizda yoki bahorda aprel oyida borgan holatlarimizda ancha kamaydi. Bu albatta ijobiy holat. Biz xursandmiz bundan. Mana rahbarlar juda to'g'ri aytayapti. Mana shu qur'a tashlash jarayoni demak shaffof o'tkazilishi tufayli har bir maktab bu jarayonda demak ixtiyoriy ravishda, masalan, ataylabdan qaysidir maktabni tanlash degan holat bu yerda mutlaqo yo'q. To'la shaffof hozirgi jarayonimiz o'tadi. Maktablarni tanlab olamiz. Mana shu yerda bitta narsani aytib ketishim kerak bo'ladi. Mana shu 14 ta hudud bo'ladigan bo'lsa, demak 14 ta hududdan 207 ta tuman va shaharlarimiz ishtirok etadi va bu tuman shaharlarga tegishli bo'lgan jami 5867 ta maktabimiz hozir demak dasturga kiritilgan, ya'ni qur'a tashlash jarayonida qatnashadi va ularning orasidan demak 10% maktablar tanlab olinadi. 10% bu 5867 taga nisbatan emas. 10%imiz bilasizlar, umuman respublikadagi barcha maktablar soniga nisbatan 10% olinadi. Ya'ni bu hozir qur'a tashlash yakunida ma'lum bo'ladi. Salkam 1000 ta maktab demak ro'yxati shakllanib chiqadi. Mana shu maktablarga biz hozir demak kelishilyapti jarayonni taxminan mana shu o'quvchilarimizni qishki ta'tildan so'ng yanvarni o'sha 12-chi sanasidan keyingi muddatga rejalashtirmoqdamiz. Xalq ta'lim vaziri bilan bu narsa kelishiladi va albatta buyruq bilan tasdiqlanadi. Ungacha ham tayyorgarlik ishlarini biz qilib boryapmiz. Hozir mendan keyingi so'zni Anvarjon aka albatta mutaxassislarga ham so'z berish kerak bo'ladi. Ular o'sha bo'lgan o'zgarishlar haqida mana har doim ona tilidan diktant o'tkazgan bo'lsak, o'sha diktantimizni o'rniga qanday nazorat ishi kiritilayotganligi yoki aytaylik fanlarda bo'lgan o'zgarishlar yoki savollarning strukturasida bo'lgan o'zgarishlar haqida ham to'xtalib o'tib ketishadi, ularni gapirib berishadi. Endi jarayon davomida qur'a tashlashimizdan keyin o'sha nazorat ishlari bo'yicha o'zgarishlarni tushuntirganda arada savollar albatta paydo bo'ladi. Biz shoshilmasdan bu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Faqat bitta narsani men aytib ketaman. Ona tilidan o'tkaziladigan nazorat ishimizga o'sha maktabdagi 1 soatlik vaqt, ya'ni 45 minut 45 daqiqa vaqt ajratiladi. Xuddi shunday matematika fanidan o'tkaziladigan nazorat ishimizga ham taxminan biz shuncha vaqtni ajratishni rejalashtirganmiz. Agar mabodo mutaxassislar tomonidan qo'shimcha takliflar bo'ladigan bo'lsa, biz hali jarayonga chiqqunimizcha oldimizda salkam 1 oy kamroq vaqt bor. Bemalol bu narsani kelishgan holda buyruq bilan tasdiqlab joyiga chiqamiz. Menda hozircha shu. Demak, hammani diqqat e'tiborini mana hozirgi bo'ladigan qur'a tashlash jarayoniga qaratmoqchimiz. Rahmat e'tibor uchun. Katta rahmat Akbarali aka. Endi ruxsatingiz bilan maktablarni tanlab olish jarayoniga, qur'a jarayoniga o'tsak, marhamat Sirojiddin demonstratsiyani yoqsangiz. Qur'a tashlash jarayoni albatta avtomatlashtirilgan tizim yordamida amalga oshiriladi. Ketma-ketlikda maktablarni tanlash jarayonini viloyatlar kesimida hamda tumanlar kesimida ko'rib o'tamiz. Sirojiddin F11 tugmasini bosib qo'ysangiz yana ham yaxshiroq ko'rinadi. Rahmat. Demak, ushbu tizim orqali Andijon viloyatidagi maktablarni tanlab olish
dan ishimizni boshlaymiz. Marhamat, demak Andijon viloyatidagi maktablar. Har bitta maktabni demak aytib o'tirmayman, bu joyda juda ham maktablar soni ko'p. Shuning uchun ekrandan screenshot olish yoki bo'lmasam biz mana shu jarayon yakunlanishi bilan bu maktablar ro'yxatini ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi rasmiy Telegram kanalida e'lon qilib boramiz. Demak, Andijon viloyatidagi maktablar ro'yxati ma'lum bo'ldi. Faylimiz yuklandi. Demak, Buxoro viloyatiga o'tamiz. Marhamat. Ushbu maktablarni demak ro'yxatini shakllantirishda avvalgi reytinglarda qatnashgan maktablar olib tashlangan. Agarda mana shu hududlarimizda, tumanlarimizda qanaqadir oldingi reytinglarda qatnashgan maktablar tushib qolish holatlari bo'lsa yoki bo'lmasam aytilishi mumkin, masalan yangi tashkil etilgan maktab yoki bo'lmasam qanaqadir xatolik bilan maktab bu joyga tushib qolgan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilasiz. Bu tadbirdan keyin biz o'rnatilgan tartibda ushbu maktablarni almashtiramiz. Demak, Buxoro viloyatidagi maktablar ro'yxati ma'lum bo'ldi. Marhamat, Jizzax viloyati. Jizzax viloyatidagi maktablar ro'yxati ham ma'lum bo'ldi. Marhamat, Qashqadaryo viloyati. Keyingi viloyatimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi ekan, keyingi hududimiz. Marhamat. Anvarjon, ekranga sig'magan holatda pastki qismini sal ko'tarish kerak bo'ladi oxirida. Navoiy viloyati, marhamat. Namangan viloyati. Samarqand viloyati, marhamat. Sirojni ozgina ko'taramiz. Rahmat. Sirdaryo viloyati, marhamat. Surxondaryo viloyati. Toshkent viloyati, marhamat.
Demek ki Toshkent şehridagi maktablar ro'yxatini aniqlaymiz. Farg'ona viloyati. Hamda oxirgi hududimiz bu Xorazm viloyati. Marhamat. Hurmatli hamkasblar, yig'ilish qatnashchilari, demek barcha viloyatlar bo'yicha maktablar ro'yxatini biz aniqlab oldik elektron tizim yordamida. Fayllar yuklandi. Hamda bu demek maktablar ro'yxati ushbu demek tadbirimizdan so'ng demek Telegram kanallarimizda e'lon qilinadi hamda Xalq ta'limi vazirligi hamda hududiy boshqarma va bo'limlarga yetkaziladi. Demek endigi so'z navbatini agarda kimda qanaqadir e'tiroz yoki savol bo'ladigan bo'lsa, hozir bu demak yig'ilishimizni samarali o'tkazishimiz yig'ilishimizni samaraliroq tashkil etish maqsadida har qanday demak tug'iladigan savollarga yig'ilishdan so'ng biz demak javob berishga tayyormiz. Hozirgi so'z navbatini demak mana shu reyting jarayonlarida nazorat ishlari o'tkaziladi. Mana shu nazorat ishlarida savollarni shakllantirish, uni spesifikatsiyasi hamda mana shu yangilangan savol variantlari bo'yicha o'tkazilgan aprobatsiya natijalari bo'yicha so'z navbatini demak nazorat materiallar bankini shakllantirish va sinovlarni tashkil etish bo'limi boshlig'i Rashid Tojibayevga beramiz. Marhamat Rashid. Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar, men ismim Rashid. Nazorat materiallari bo'limida faoliyat olib boraman. Hozir 2021-2022 o'quv yilida bo'lib o'tadigan reyting doirasida tushadigan savollar va ularni aprobatsiya natijalari bilan bir qator tanishtirib o'taman. Demak, o'tgan yillari reyting doirasida matematikani aytadigan bo'lsak, 5 ta nazorat ishi shakllantirilgan va u ochiq turdagi savol bo'lgan. Bu yilgi reyting doirasida esa biz matematikani aniq fanlar deb qaradik va aniq fanlar ichida 3 ta matematika, 3 ta fizikadan savollarni shakllantirdik. Demak, hozir birinchi matematikadan boshlasam, ya'ni aniq fanlardan boshlasam. Sirojiddin aka, menga ekran demonstratsiya qilish uchun ruxsat bering, iltimos. Admin bu yerda. Sirojiddin aka. Rahmat. Demak, hozir sizlarga, hurmatli ustozlar, bu yilda bo'ladigan reyting doirasidagi aniq fanlarni nazorat qog'ozini ko'rsatib o'tamiz. Demak, boshida inspeksiyaning logosi va qaysi fandan imtihon topshirayotganimiz va bu yerda barkod bo'ladi va bu orqali biz o'quvchiga berilgan savollarni javoblarini aniqlab olishimiz, qaysi savol qaysi javob tushganligini aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi va bu yildan boshlab talabgorlarimiz, ya'ni o'quvchilarimizni demografik kelib chiqishini ham o'rganmoqchimiz, ya'niki o'quvchimiz o'g'il bolami, qiz bolami yoki shahar maktabiga tegishli, qishloq maktabiga tegishli, olis hududdagi maktabga tegishliligini aniqlab olmoqchimiz. Buni ham bir sababi bor. Aytaylik, bu tadqiqotlarimiz doirasida bizga shu ma'lumotlar kerak bo'ladiki, shahar maktabidagi bilim ko'rsatkichi qanaqa, qishloq maktabidagi bilim ko'rsatkichi qanaqa va olis hududdagi maktablarda bilim ko'rsatkichi qanaqa degan savolga javob olamiz. Nega aynan olis hudud deb nomladik? Ya'ni
bu bo'limni qo'shdik. Hurmatli prezidentimiz tomonidan olis hududdagi maktablarga juda katta e'tibor qaratilyapti. Aytaylik, ularga uy bo'yicha imtiyozlar, oylik maoshlarini yaxshilash bo'yicha imtiyozlar, juda ko'p imtiyozlar berilganligi uchun ushbu maktablardagi bilim ko'rsatkichi qanaqa daraja qanaqa edi-yu, qanaqa darajaga o'zgaryapti degan savolga javob olishimizni qo'ydik. Va buni hammasini o'quvchini o'zi belgilashi kerak bo'ladi. Demak, endi savollarga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ham o'tganligiga nisbatan o'tganligiga bir xil, ya'niki ochiq turdagi savollardan foydalanganmiz. 1dan 6 gacha 3tasi matematika bo'limiga tegishli, 4, 5, 6 esa fizika bo'limiga tegishli hisoblanadi. Demak, past ekranda pastki qismida mana bu hudud degan joyda hududning nomi yoziladi va savollar ketma-ketlikda joylashgan bo'ladi. 1dan 3 gacha bo'lgan savollar hammasi matematikaga tegishli. 4dan 6-chi gacha bo'lgan savollar hammasi fizikaga tegishli hisoblanadi. Va bu yerda sana o'quvchi imzosi, nazoratchining imzosi ham qayd qilingan. Javoblar varianti o'tganligidek bir xil, ya'niki birinchi savolga aytaylik javobi 2 bo'ladigan bo'lsa, tegishli katakchaga borib, qaysi savolni belgilamoqchi bo'lsak, savolni tartib raqami ostiga 2 ni yozib va bu yerdan 2 katakchani bo'yab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va ketma-ketligi xuddi shunday, 1dan 6 gacha bo'lgan barcha savollarni shu tarzda belgilab boramiz. Bu aniq fanlardan savollar namunasi edi. Ana endi o'qish savodxonligi bo'yicha ona tili va adabiyot fanlaridan variantlarimiz namunasini ko'rsatib o'tamiz. Bunda ham boshida xuddi shunday inspeksiyaning logosi tushirilgan, barkod tushirilgan va demografik joylashuvi, o'g'il bola, qiz bola, shahar, maktab, qishloq maktabi, olis hududdagi maktabga bo'lingan. O'tgan yili, ya'niki oldingi reytinglarimizda ona tilidan biz diktant ko'rinishida yozma ishlar edik. Bu yil farqli o'laroq savollar qo'yishga qaror qildik va savollarni ochiq turi, yopiq turidan foydalanishni reja qilganmiz. Demak, bunda 5ta savoldan iborat bo'ladi. 1dan 3 gacha bo'lgan savollarni javoblarini o'quvchimizni o'zi belgilashi kerak bo'ladi. 4 va 5-inchi savollarga esa javoblar belgilanmaydi, sababi bular ochiq turdagi savol, unga ekspertlarimiz o'zi tomonidan baho beriladi. Hudud deb yozganmiz. Hudud deb yozganmiz va bu yerda qaysi hudud, qaysi maktabdan imtihon olishimiz ko'rsatiladi. Bu yerda 178-inchi maktab qolib ketgan ekan. Demak, bu yerda tekst ko'rinishida savol berilgan bo'ladi. Ya'niki matn berilgan bo'ladi va quyidagi 5ta savol ham mana shu matn asosida shakllangan bo'ladi. Aytaylik, avval o'quvchimiz matnni o'qiydi va savollarni bajarishga kirishadi. Aytaylik, birinchi savolda moslashtirishni talab qiladigan savol bo'lyapti va birinchi savol ichida 4ta so'z berilgan, aynan shu matndan olingan va mana shu so'zlarni sinonimini topish so'ralyapti. O'ng tomonida, ekranning o'ng tomonida sinonim topish so'ralyapti. Va bu yerda o'quvchimiz qanday javob berishi kerak bo'ladiki, qandayki mana birinchi savolga boradi va bu yerdan tegishli bo'lgan so'zlarga tegishli bo'lgan sinonimlarni qo'yib chiqadi. Aytaylik, bir bo'ladigan bo'lsa, mana qobiliyat, ajoyibot degan so'z bilan sinonim bo'ladigan bo'lsa, demak, birga ani belgilaydi. 2 mavjud bo'ladigan bo'lsa, demak, mavjud bu bor bo'ladigan bo'lsa, e javob bo'ladigan bo'lsa, demak, 2 ga e javob variantini belgilaydi. Xuddi shunday 1dan 4 gacha bo'lgan so'zlarni sinonimlarini mana shu orqali belgilaydi. Endi ikkinchi savolimiz. Ikkinchi savolda matndan so'z keltirilgan va ushbu so'zni grammatik jihatdan tahlil qilib berish kerak bo'ladi. Va bu yerda yozib qo'yilgan 2ta javob to'g'ri. Ya'niki 5ta javob varianti ichida 2ta javobi to'g'ri bo'lishi mumkin. A yoki D, B va E bo'lishi mumkin va buni ham quyidagi ikkinchi savolning ostidagi javob variantida belgilashimiz kerak bo'ladi. Birinchisi A bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi B.
shu tarzda belgilaydi javoblarini. Endi 3-chi savolga o'tamiz. 3-chi savolda yuqoridagi matndan 5 ta so'z, ya'ni tushunchalar berilgan bo'ladi va bu tushunchalarni bola matndan bu tushuncha to'g'rimi yoki noto'g'rimi degan savolga true false, ya'ni shu savolga javob berish kerak bo'ladi va agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, 3-chi savolda tegishli tushunchaga A yoki B degan kalitni belgilaydi. Mana aytaylik, 3-chi savol birinchi tushuncha to'g'ri bo'ladigan bo'lsa A'ni belgilaydi, noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa B doirachani bo'yaydi. Demak, 4-chi savolga o'tamiz. Hurmatli ustozlar, 4-chi savol bu ochiq turdagi savol va bu yerda javob variantini yuqoridagi katakchalarda bo'yashi talab etilmaydi. Sababi buni ekspertlar tomonidan tekshirilib, javob varianti bo'yaladi. 4-chi savolda matnda 6 ta imlo xatoga ega bo'lgan so'z o'tgan bo'ladi, ya'ni 6 ta imlo xatoga ega bo'lgan so'z bo'ladi va shuni bittasi namuna sifatida berilgan. Aytaylik, so'zning matndagi xato yozilgan shakli hidlanib degan so'z hidlanib yozilgan ekan va buni to'g'ri yozilish varianti esa hidlanib degan javob varianti bo'ladi. Va bu yerda bola mana bittasi topildi va qolgan 5 tasini shu ketma-ketlikda, ya'ni matnda qanaqa xato shaklda berildi, aslida javob varianti qanaqa edi, aslida to'g'ri varianti qanaqa edi. Shuni bola yozib berish kerak bo'ladi va bunga ekspertlar tomonidan 1-dan 5 gacha ball qo'yiladi mana. Bu yerda yozilgan, diqqat, bu yerga tushga tekkizmang deb 4-chi savolga ekspert ball qo'yadi. Agar bitta to'g'ri javob topgan bo'lsa 1 ball, 5 ta to'g'ri javob topgan bo'lsa albatta 5 ball qo'yadi. Va oxirgi 5-chi savolimiz esa matnda muallifi berilgan fakt dalilni yozing. Ya'niki matnda qanaqadir fakt yoki dalil berilgan bo'ladi va mana shuni bola o'zini so'zi bilan 20-25 ta so'z doirasida ushbu qismga yozishi kerak bo'ladi. Va bu yerda ham ekspert tekshiradi. Ekspert tekshirganidan keyin yuqoridagi katakchalarga tegishli balni qo'yadi. 1-dan 5 gacha balni qo'yadi. Va oxirida test olingan sana, o'quvchi imzosi va nazoratchining imzosi bilan ushbu javob varaqamiz qaytib keladi. Bu yerda ekspert imzosiga tekshiruvchining imzosi bo'ladi. Ana endi bu aniq fanlar va o'qish savodxonligi bo'yicha tuzilgan namunaviy variantlarida biz buni xat orqali yoki bo'lmasam o'zimizni inspeksiyaning rasmiy saytida ham e'lon qilamiz. Bemalol imtihon reyting jarayoni boshlangunicha bir qator o'zingizlar yana bir marta tanishib chiqishingizlar mumkin bo'ladi. Xo'p, hozir bir minut. Endi ushbu namunaviy variantlarni biz respublikamiz bo'ylab aprobatsiyadan o'tkazdik va hozir aprobatsiya jarayonlari bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Xo'p, aprobatsiya jarayonlarida demak 7 ta hudud aprobatsiya jarayonida qatnashdi va bu yerda qatnashgan hududlar va o'quvchilarning soni aks ettirilgan. Iloji boricha barcha hududlarni qamrab olishga harakat qildik. 12 ta maktabdan aprobatsiya jarayonlarini o'tkazdik. Shularda 6 tasi shahar maktablari, 6 tasi esa qishloq va olis hududdagi maktablar hisoblanadi. Rashidaka, keyingi slaydingiz ko'rinmayapti. Iloji bo'lsa demonstratsiyani mana bu tugmacha orqali boshqatdan qiling. Hozir. Endi ko'rinyaptimi? Ko'rindi, rahmat. Xo'p, 7 ta hududda bo'lib o'tdi aprobatsiya jarayonlari. 12 ta maktab qamrab olindi. Shulardan 6 tasi shahar maktabi, 6 tasi qishloq maktablari qamrab olindi. 420 nafar 9-chi sinf o'quvchilari ishtirok etdi. Bundan 201 nafari qiz bola, 219 nafari o'g'il bolalarni tashkil etadi. Va mana bu aprobatsiya jarayonlaridan namunalar. Shu o'rinda aprobatsiyada ishtirok etgan maktablarga, xalq ta'limi boshqarmalariga va inspeksiyaning xodimlariga rahmat aytamiz. Borib real muhit orqali aprobatsiya jarayonlari tashkil etildi. Va bu aprobatsiya natijalari, demak, ona tili va adabiyoti
bo'yicha 80% ijobiy natijani qayd qilibdi. Ya'niki 56% dan yuqorisi ijobiy deb hisoblangan. Bu yerda o'rtacha ballar ham keltirilgan. Demak, ona tili va adabiyotida 64 ball o'rtacha ko'rsatkich shahar maktablarida, 67 qishloq maktablarida, 65 respublikada o'rtacha ko'rsatkich bo'lgan ekan. O'g'il bolalarda 64% 64 ball, qiz bolalarda esa 68. Bu ona tili adabiyoti bo'yicha edi. Ana endi aniq fanlar bo'yicha o'rtacha ko'rsatkich, o'tish balli ijobiy ko'rsatkich 53% bo'lgan ekan, o'rtacha ko'rsatkich ham 53 balldan tashkil etgan ekan. Qishloq maktab, shahar maktablaridagi o'rtacha ball 53, qishloq maktablaridagi o'rtacha ko'rsatkich 80-33, respublikada o'rtacha ko'rsatkich 46 ballni tashkil etgan ekan. O'g'il bolalarda o'rtacha ko'rsatkich 47, qiz bolalarda 44 ballni tashkil etibdi. Ana endi ishonchli koeffitsentlari, ya'niki testlarimizni bolani bilimini, o'quvchini bilimini to'g'ri o'lchayaptimi degan savolga aynan mana shu ishonchli koeffitsient orqali javob olishimiz mumkin bo'ladi. Ona tili va adabiyoti fanidan ishonchli ko'rsatkichi 0.71 ni tashkil etgan ekan. Aniq fanlardan ishonchli koeffitsient esa 0.72 ni tashkil qilgan ekan. Bu nima degani? 0.7 yoki 0.71 yoki 0.72 nima degani? Ishonchli koeffitsienti 0 bilan 1 oralig'ida o'lchanadi va qanchalik 1 ga yaqin ishonchli koeffitsienti bo'ladigan bo'lsa, demak testni ishonchligi shunchalik yuqori bo'ladi. Testologiya qoidalari bo'yicha 0.7 dan yuqori bo'lgan testlarni bemalol katta imtihonlarda foydalansa bo'ladi deb topilgan va hozir bizda ko'rsatkichlarimiz aynan shuni ko'rsatmoqda. Yana bir narsani aytib o'tmoqchi edik. Qanday qilib bu natijaga 0.71 ga erishdik? Bu uchun biz 2 marta abrabatcha olishga to'g'ri keldi. Birinchi marta kichik guruhlar doirasida, ya'ni Toshkent shahrida abrabatcha olindi va uni natijalari nisbatan 0.7 dan past chiqqan edi. Ana undan keyin testlarimizda yana qayta o'zgartirdik, tegishli bo'limlarda qo'shdik va bundan keyin abrabatcha o'tkazdik va bunda ishonchli ko'rsatkichi bir muncha yuqori, ya'niki talab darajasida chiqdi. Xo'p, hurmatli ustozlar, demak, boya aytib o'tdik, qishloq maktablariga biz tuman markazidagi maktablarni ham aytaylik, Bo'ka tumani yoki Begobod tumani yoki yana qanaqadir tumandagi maktablarni ham qishloq maktablari sifatiga qo'shamiz. Olis hududdagi maktablarda esa hozir Vazirlar Mahkamasini qarori bor edi, ya'niki olis maktabda joylashgan, olis hududda joylashgan maktablarda joylashuvlari berilgan. Mana shu joylashuvga ko'ra maktab shu hududda joylashgan bo'lsa, demak u olis hududdagi maktab hisoblanadi. Demak, oxirgi gapimda aytadigan bo'lsam, biz o'qituvchilarga abrabatcha natijalarini, namunaviy variantlarni va hozir ko'rsatmadim, vaqtingiz bo'lmasligi uchun ona tili va aniq fanlardan test spetsifikatsiyasini, ya'ni qanaqa baholanishini hammasini rasmiy tarzda taqdim etamiz. Rahmat e'tiboringiz uchun. Rahmat Rashid aka. Demak, aytib o'tildi, bugungi demak tadbirimizdagi barcha materiallar ijtimoiy tarmoqlarimizda hamda rasmiy ravishda demak taqdim etiladi. Kimda qanday savol bo'lsa, marhamat. Faqatgina maktablarni tanlanishi bo'yicha savollarni bu yerda berib o'tirishimiz shart emas. Bunga demak ishchi tartibida biz ishlaymiz. Siz agarda qaysidir maktabda noto'g'ri tushib qolgan bo'lsa, demak Viborgada. Buni ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi monitoring bo'limi Akbar aka Alimov o'tiribdilar mana. Bularga taqdim etilgan taqdirda biz uni o'rnatilgan tartibda almashtiramiz. O'tgan safargi demak qura tashlash jarayonlarimizdan bu kabi holatlar kuzatilgan. Shuning uchun mana bu test spetsifikatsiyasi yoki shunga o'xshash mazmundagi savollar bo'lsa, marhamat. Demak, hammaga tushunarli-ya? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xorazm viloyat xalq ta'lim boshqarmasi monitoring bo'lim boshlig'i Tursunbek Nurmetov bo'laman. Bir ikkita shu reyting masalasi bo'yicha hamaraka savollarim bor edi. Marhamat, bemalol. 10% maktabni qamrab olamiz-da reyting masalasi chiqqan paytida. Hozir qura tashlash bo'yicha tanlab oldik.
Lekin rating indikatorda 7 ta parametr ko'rsatilgan. Shundan 30 balni aynan shu parametrga beryapti. 10% dan qolgan maktablar o'sha 30 balni qanday to'play oladi degan savol bo'lyapti. Shu masalada bir ozroq tushuntirib berib o'tsak. Akbar aka Alimov savolingizga javob beradilar. Marhamat aka. Assalomu alaykum. Demak, Tursunbek aka, men savolingizga javob beraman. Xabaringiz bor, demak 3-noyabrda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida biz joriy yilda 100% maktablarni qamrab olgan holda o'sha 345-chi qaror bilan tasdiqlangan 8 ta indikator asosida aniqrog'i demak 7 ta indikator bo'yicha sababi 8-chi indikatorimiz prezidentimiz tashabbuslari bilan e'lon qilingan o'sha 5 ta tashabbus bo'yicha yutuqlar edi. Bular 20-chi yilda pandemiya sababli demak juda ko'p tadbirlar qoldirilganligi sababli 8-chi indikatorimiz bu reytingda ishtirok etmadi. Va 7 ta reyting indikatorlari asosida biz natijalarni shakllantirib e'lon qilganmiz va bu yerda mana bu hozir sizlar bilan birga to'planib amalga oshirayotgan jarayonimiz, ya'ni tanlov asosida qura tashlash bilan aniqlab olib, o'sha 10% yoki 20% maktablar borib o'tkaziladigan nazorat ishlari ball sifatida o'sha e'lon qilingan reytingda mavjud emas. U yerda faqat agar e'tibor bergan bo'lsangiz, taqdimotda aytib o'tib ketildi, o'sha ona tili fani yoki matematika fanidan o'quvchilarimizning bilim ko'rsatkichlari o'sha viloyatlar va tumanlar kesimida aytib o'tildi xolos. Ya'ni demoqchimanki, 100% maktablarni ballini hisoblashda mana bu jarayon yoki mana bu nazorat ishlarini natijasi unga qo'shilgan emas. U yerda faqat o'sha 7 ta indikator, bular o'sha o'qishga kirish ko'rsatkichi, o'qishga kirishda bolalar o'quvchilarimiz, bitiruvchilarimiz tomonidan to'plangan ballar, hamda kirishdagi ulushi, ya'ni bitiruvchilarning qancha foizi aytaylik oliy ta'lim muassasalariga kirishi, bularga ball berilgan. Va undan tashqari oliy va birinchi toifali o'qituvchilar ulushi maktabda qanchani tashkil etadi, bularga ball berilgan. Undan tashqari ko'plab asosan mana jinoyatchilik aytaylik yoki aytaylik mablag'lar masalasidagi ko'rsatkichlarimiz yoki bandlik masalasidagi ko'rsatkichlarimiz to'g'ridan to'g'ri maktabga emas, balki bular tumanlar kesimida balga o'girilgan va tumanlar kesimida bular e'lon qilindi. Shuning uchun hozirgi siz so'rayotgan masalada demak yana bir marta aytmoqchimanki, bu tanlov asosida o'tkaziladigan nazorat ishlarimiz u 100%lik maktablarga ball bermaydi. Endi joriy yilda mana shu hozirgi tanlab olingan 10% maktablarimiz ertaga 2020 yilda o'tkaziladigan nazorat ishlari va hamda o'qituvchilar bilan o'tkaziladigan so'rovnoma ishlari natijalari hammasi tahlil qilib boriladi va o'quv yili oxiriga borib to'liq hammasi balga o'girilib tayyorlab qo'yilgandan keyin bundan tashqari shu jarayon bilan birgalikda biz demak sizlar bilan birgalikda o'sha 100% maktablarimizni reytingga ham tayyorlanib boramiz. Bu tayyorgarlik ishlarida demak albatta 8 ta indikator bo'yicha ma'lumotlar alohida to'planib boriladi. 10% maktablarimizni natijalari demak tumanlar kesimida, viloyat kesimida yoki maktablar kesimida amaldagi 4 ta amaldagi 7 ta indikator bo'yicha bizda har doim hisob-kitob ishlari bajarilgan, bu narsa bor. Faqat ommaga e'lon qilishda ikki xil reytingni e'lon qilganimizda tushunmovchilik kelib chiqmasligi uchun rahbariyat tomonidan shu narsaga kelishildiki, faqat 100% maktablarni umumiy e'lon natijasi e'lon qilindi. 20% maktablarning natijasi reyting sifatida e'lon qilinmadi, faqat bolalarni o'sha nazorat ishlari natijalari aytib o'tildi xolos. Tushunarli, rahmat. Yana bitta holatga bir ozroq tushuncha izoh so'ramoq keldim. To'g'risi Vazirlar Mahkamasi 345-chi sonli qarorida yozilgan, ya'ni umumiy ta'lim muassasalari reytinglari nizomni 2-chi lavhasida belgilangan 7 ta kriteriya, ya'ni 7 ta mezon bo'yicha hokim va ularning maslahatchilarining reytinglari esa 8 ta mezon bo'yicha belgilanishi ko'zda tutilgan. Bu degani inspeksiya tomonidan 2 ta reyting chiqarilishi kerak edi. Ya'ni savolingizni men tushundim. O'sha savolga hozir men javob berishga harakat qildim. Biz hamma ma'lumotlarni, demak, hisob-kitob ishlarini bajarganmiz, to'liq reyting natijalarini ham tayyorlaganmiz. Lekin Xalq ta'limi vazirligi bilan ta'lim inspeksiyasi, demak, rahbariyati kelishgan holda bu narsa
ikki xil reyting tushunmovchilikka olib kelmasligi uchun faqat 100% maktablar reyting natijalari keng jamoatchilikka e'lon qilindi. 20% bo'yicha faqat nazorat ishlari natijalari shu matbuot anjumanida aytib o'tildi va taqdimotda berildi. Yo, u narsa boshqa narsa. Nizomning 27-bandida yozib qo'yibdi, maktablar reyting asosida tumanlar reytingida viloyatlar reytingi chiqariladi deb. Shu narsaga bir ozroq tushuncha so'ramoqchi edim, to'g'risi o'zim tushunib nima bo'lib qoldim. Xijolat bo'lib qoldim. Jinoyatchilikka keladigan bo'lsak, mana har bitta indikatorga men to'xtalib o'tadigan bo'lsam, jinoyatchilik bo'yicha biz bu yerda ta'lim inspeksiyasida mana shu reyting indikatorlarini shakllantirishdan oldin mana o'tgan yilgi shu paytdan boshlab, aniqroq noyabr oyidan boshlab to o'sha qaror bo'lib tasdiqlab chiqquncha bir necha marta yig'ilish bo'ldi. Bu yig'ilishda biz barcha vakolatli davlat organlaridan mas'ullarni chaqirganmiz. Bosh prokuraturani mutaxassislari kelib mana shu ta'lim inspeksiyasida bizga izoh bergan, ya'ni ma'lumot bizda faqat tuman shahar kesimida taqdim etiladi degan gapni aytishgan va xuddi shunday bizga rasmiy xat bilan ma'lumotni 207 ta tuman shahar kesimida taqdim etgan, maktablar kesimida emas. Va Moliya vazirligi tomonidan ham xuddi shunday, demak, ma'lumot faqat 207 ta tuman shahar kesimida taqdim etilgan. Biz bu ma'lumotlarni, demak, maktablarga taqsimot qilish imkoniyatimiz bo'lmagan. Yo'q, o'zi uni maktablarga taqsimot qilishi kerak ham yo'q. Maktablar reytingini aniqlash mezonida jinoyatchilik bilan mablag' masalasi yo'q-da. Faqat hokimlar va ularning o'rinbosarlari reytingida turibdi. Shuning uchun maktablar reytingimi iltimos bo'ladi. Maktablar reytingini 2-chi ilova bo'yicha 7 ta mezonni mayli 5 tashabbusni olib tashlab 90 ballikda hisobladingizlar. O'sha 90 ballik bo'yicha har bitta mezon bo'yicha har bir maktabni to'plagan ballarini bersangizlar, bizning sizlarni hokimliklarga yuborgan xatingizning ijrosini ta'minlashga to'liq imkoniyat bo'ladi bizda. Hozir hokimliklarga xat jo'natgansizlar, yo'l xarita ishlab chiqish masalasida, lekin maktab kelib turibdi, men nima uchun 17 ball olib deydi, oxirgi o'rinda turibman, shuni asoslab ber deydi, lekin bizning qo'limizda hech nima yo'q. Faqat o'rtacha balli bor. U bilan uni asoslab ham bo'lmaydi, uni bo'shlikini ham aniqlab bo'lmaydi, qayerda xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsa, uni xatolikini to'ldirish ustida ishlash imkoniyatimiz ham yo'q. Shuning uchun iltimos sizlardan reyting aniqlandimi? Reytingda shu yerda yozilgan, qarorning o'zida yozilganda, ya'ni reyting bo'yicha tahliliy ma'lumotlar umumta'lim muassasalarini vakolatli organlariga jo'natiladi deb yozilganda, o'sha tahliliy ma'lumotlarni bizlarga shu jo'natsangizlar, biz tahlil qilib qayerda xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsak, o'sha xatoliklarni to'g'rilash ustida ishlasak. Reytingning ham o'zi asosiy maqsadi shu, eng pastdagi maktablarni aniqlab turib, uni yuqoriga ko'tarish va xatoliklarimizni to'g'rilab olishda asosiy maqsad. Xo'p, Tursunbek, men sizni savolingizni tushunib turibman. Demak, yuqorida tumanlarga olingan indikatorlar borku, faqat tumanlarga hisoblangan indikatorlarda 10 balldan turibdi, agar e'tibor bergan bo'lsangiz. Qaysidir indikatorda 20 ball turibdi. Bular maktabga ball sifatida qo'shilmagan. Shuning uchun hali 30% yoki 25% yoki 17% ko'rsatkichni paydo bo'lishi o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, indikatorlarimiz maktabga berilmaganligi uchun, ya'ni ball berilmaganligi uchun bu 10 ball yoki 20 ballar bu yerda ishtirok etmagan. Ya'ni demoqchimanki, reytingdagi yuqori ball 100 ball bo'lmagan maktab uchun, agar hisoblaydigan bo'lsangiz. Tushundingizmi? Ha, maktabga tegishli asosiy ta'lim sifatiga tegishli bo'lgan to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatkich sifatida biz bolalarning bilim darajasini sizga ona tili bo'yicha ham, matematika bo'yicha ham, kirish ko'rsatkichida o'rtacha ballni ham, kirishdagi ulushini ham yoki aytaylik o'qituvchilarni toifalari bo'yicha to'plangan ballarni ham hammasini taqdim qilganmiz. Endi har bitta bo'yicha ballar berilgan, uzr, gapingizni oldim. Faqat toifa bo'yicha maktablar kesimida ballar berilgan, lekin boshqa kriteriya bo'yicha ball berilmagan. Agarda boshqa kriteriya bo'yicha ball qo'yilmagan bo'lsa, men xulosa qilaman, inspeksiyani haqqi yo'q edi maktablar reytingini chiqarishga. Negaki qo'lida asosli ma'lumot bo'lmasa deymanda. Hozir bizga asosiz o'sha narsalaringizni bersangizlar iltimos, biz xatolikimizni bilaylik, xatolikimizni to'ldirish ustida, to'g'rilash ustida ishlaylik. Bo'ldi. Marhamat, yuqorida sizga bu narsa aytilgan edi. Agar sizda bu bizni masalan uchun e'lon qilgan reytingimiz qoniqtirmayotgan bo'lsa yoki qaysidir balldan norozi bo'layotgan bo'lsangiz, siz bizga rasmiy xat bilan murojaat qilasiz. Men hozir aytgan gaplarimni yana bir marta takrorlab o'tirmoqchi emasman.
maktabga qaysi indikator bo'yicha bal hisoblangan bo'lsa, o'sha balni tumanlarga qaysi indikator bo'yicha bal hisoblangan bo'yicha tumanlarni hammasini balini biz sizga qaytadan taqdim qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi har bitta maktab bo'yicha 7 ta indikatordagi holat qanday bo'lgan degan savolingizga yana bir marta aytaman. Demak, bu ma'lumot bizning qo'limizda mavjud emasligi uchun 7 ta indikator bo'yicha sizga biz hech qanaqangi ma'lumot taqdim qila olmaymiz. Bu yig'ilishdan keyin alohida bu to'g'risida siz bilan gaplashib olamiz. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum, Guliston tumanidan. Marhamat, bemalol. Aka, bizda mana tanlovda 3 ta maktab tanlandi, 32-chi maktab ham tushib qoldi. U bu yil tashkil qilingan maktab. Juda yaxshi, men boya aytib o'tdim. Maktablarni, demak, qura tashlashdagi kamchilik xatolar bo'yicha rasmiy, demak, murojaat rasmiy emas, to'g'rog'i, demak, monitoring bo'limiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilsanglar, biz o'rnatilgan tartibda bu maktablarni almashtiramiz. Bu tomondan muammo yo'q. Rahmat. Anvarjon, ruxsat bersangiz, men qo'shimcha qilib ketaman. Mana hududiy inspeksiya bo'limlarimiz ham ishtirok etyapti. Biz ularga tayinlab aytganmiz, xabari bor. Hozir yana bir marta aytib o'taman. Mana shunday holatlar bo'yicha viloyat bo'yicha jami ma'lumotlarni bitta joyga to'plab, maktablar kesimida sabablari nima ekanligini aniq ko'rsatgan holda bizga taqdim qilsa, biz darhol buni uzog'i bilan 1 kun, 2 kunda ichida yechimini qilib joylarga yetkazamiz. Rahmat. Katta rahmat. Demak, ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan o'tkazilgan, demak, reyting jarayonlari natijalari bo'yicha qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, biz sizlardan iltimos qilib qolamiz, to'g'ridan-to'g'ri ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga murojaat qiling, kerak bo'lsa, demak, tor doirada siz bilan uchrashuv qilishga ham biz tayyormiz. Bizda ma'lumotlar ochiq, hech qanaqa buni yashiradigan boshqa joyi yo'q. Demak, shaffof mexanizmni biz joriy qilganmiz. Mana bu yildan to'liq avtomatlashtirilgan tizim yordamida reytinglar boshqa bir, demak, Xalq ta'limi vazirligining ERP tizimi bilan yoki bo'lmasam statistika qo'mitasi boshqa vazirlik va idoralar tizimlariga integratsiyani amalga oshirgan holatda biz bu yildan avtomatlashtirilgan tizimni ham joriy qilmoqchimiz. Shuning uchun agarda qanaqadir shubhali holat yoki bo'lmasam qaysidir raqamdan qoniqmagan holatingiz bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga murojaat qilsangiz, biz buni o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqamiz hamda o'zimizning xulosalarimizni aytamiz. Marhamat, kimda savol bor? Savol bor edi, assalomu alaykum. Buxoro viloyatidan. Marhamat. Men To'yib Baxtiyorman, Buxoro viloyat Xalq ta'limi boshqarmasi monitoring bo'limidan. Jinoyatchilik bo'yicha tahlil tuman shaharlar kesimida tahlil qilindi. Unda qay e'tirozim yo'q, faqat bitta taklif bo'lardi. Chunki jinoyatchilik 0-18 yosh olinyapti. Bu yerda o'sha maktabni tugatgan yoki ishsizlar, hozir yoki kasbni tugatgan yoshlar ham bor-da. Maylana bu tuman shahar hukmlari nimasiga alohida ko'rsatish kerakmi maktabdagilar yoki oliy ta'lim o'qiydigan jinoyat nima jinoyat qilgan o'quvchilar ham bor ichida. Osman taklifim endi balki maktab yoshidagi bolalarni aloqada qilib jinoyatchilikni qo'ysa yaxshi bo'lardi. Baxtiyor aka, assalomu alaykum. Savolingizga javob beraman. Biz bosh prokuraturaga chiqargan rasmiy xatimizda aynan maktab o'quvchilariga deb so'raganmiz. Murojaat shunday bo'lgan, xatimizning matnida bu aniq ko'rsatilgan, hukumatimizning qarori va indikatorning nomlanishidan kelib chiqqan holda va ular bizga shu xatga rasman javob bergan va tumanlar kesimida ma'lumotni taqdim qilgan. To'g'ri, men hech ham inkor qilmayman. Bu ma'lumotlarning ichida nafaqat maktab, balki kollej yoki akademik litsey bitiruvchisi yoki o'quvchisi ham bo'lishi mumkin. Faqat bu yerda shu narsa aniqki, bu ma'lumotlar aynan tuman hokimliklariga nisbatan berilayotgan baho bo'lganligi uchun bu narsani biz maktabda qanaqa ekan deb qidirib, ichidan qaytadan surishtiruv qilgan emasmiz. Agar mabodo siz yo buni ichida talabalar ham bor degan qo'lingizda asos yoki faktlarga ega bo'ladigan bo'lsangiz, o'rnatilgan tartibda xat bilan buni murojaat qilish kerak. Buni yechimini topamiz. Hech muammo bo'lmaydi bunda. Rahmat. Ha, shu yilki tahlilda 7 ta farq bor-da. Bizani o'sha maktab o'quvchi yoshidagi bolalar bilan umumiy jinoyat orasida 7 ta farq bor. Lekin yig'ilish tartibida gaplashib olamiz. Rahmat.
Rahmat sizga. Yana bir narsani inobatga olishimiz kerak. 2020-yildagi ko'rsatkichlar bo'yicha ma'lumotlar hisobga olingan, balkim 21-yil bilan taqqoslaganda shunaqa farq chiqqan bo'lishi ham mumkin. Buni o'rnatilgan tartibda albatta ko'rib chiqamiz. Hurmatli, demak, hamkasblar, yig'ilish qatnashchilari, bizga ajratilgan vaqt ham demak nihoyalanib qoldi. Shuning uchun qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol ta'lim sifati nazorat qilish davlat inspeksiyasiga yoki bo'lmasam Xalq ta'limi vazirligi monitoring boshqarmasiga murojaat qilsangiz, biz bu masalalarni o'rnatilgan tartibda muhokama qilamiz. Kerak bo'lsa, xuddi shu ko'rinishdagi yana video uchrashuvlarni tashkil qilishga ham biz rozimiz. Hammaga katta rahmat, muvaffaqiyat. Albatta, sizlardan iltimos bo'ladi, reyting doirasidagi nazorat savollari, namunalari hammaga taqdim etiladi. Demak, reytingda ishtirok etadigan maktablar ma'lum bo'ldi. Mana shu maktablarda mana shu demak namunaviy savollar asosida tayyorgarlik jarayonini hozirdan boshlanadigan bo'lsa, demak biz keyingi yilni demak yanvar-fevral oylarida bu tadqiqotlarni o'tkazish uchun demak joylarga ishchi guruhlarni chiqaramiz. Mana shunda demak yaxshi natijalar qayd etilishiga umid qilamiz. Hammaga katta rahmat. Ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Rahmat.